Tamam. Ha, sergili bozor, kaptiv mali bu kator. $500 arzonga beramiz, kelinglar. Bozor, ha, videoni ko'rib kelganga $500. $500 bozordan arzon beramiz. Bozordan arzon qilib beramiz. Gapga javob. $500 aka. Gap yo'q. Variant yo'q dedingiz, ha? Variant yo'q, bank avtokredit qilib beramiz. Cheriz bank avtokrediti bor. Captiva avtomobildan so'ragan obunachilarimiz uchun Captiva 3 bo'ladi do'stlar, Sergelidan. Qop-qora Captiva avtomobili, uning chiroyli saka diskalar qo'yilgan. 2.6 ni sidenasi qo'yilgan ekan Captivaga, Malibu'ni ruli qo'yilgan. Xullas anchaga mashina idealni, umuman ish yo'q. Gentradan arzon do'stlar, ishonaveringlar. Yurgani ham 58 ming yurgan. Kraskasi top-toza, pitno-mitnosi ham yo'q dedilar. Mana Captiva birni idealnisi bor ekan, yumshoq. Premier qilingan Malibu 2 do'stlar, 2018 2.4lik oq mashina. 12-sidan ko'rsatamiz do'stlar. Pozitsiyasi uchun avtomat. 4-chi pakalangan gazlik. Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan yana Kamina Rashidjon Farmonov. Do'stlar, bugungi videorolikimiz Sergeli mashina bozoridan Captiva narxlari bo'ladi. Captivalardan tashqari Malibu 2 hamda Malibu 1 avtomobillaridan ham bor. Pul yengilroqlardan ko'rishga harakat qildim. Sergeli bozoridan qo'ldan kelguncha albatta sizlarga yoqadi deb o'ylayman. Captivani ham har xili bor, avtokreditga, variantga beriladiganlar bor. Albatta yoqsa like bosib kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysangizlar, bundan buyog'iga ham sizlarning xizmatlaringizda biz xohlasa sizlar so'ragan mashinalardan ko'rishga davom etamiz. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'linglar. Biz ham qo'llab kelayotgan barchangizga takror rahmat. Videorolikni boshladik. O'rtoqlar, Captiva 1 dan ham so'ragan obunachilarimiz bor edi. 2010 yil Captiva 1 bo'ladi do'stlar, Sergeli bozoridan. 58 ming yurgan, kam yurgan mashina. Mashina idealni, umuman ish yo'q. Gentradan arzon do'stlar, ishonaveringlar. Yurgani ham 58 ming yurgan. Kraskasi top-toza, pitno-mitnosi ham yo'q dedilar. Mana Captiva 1 ni idealnisi bor ekan, yumshoq. Biz Sof savdo magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimizga olishingiz mumkin. Dostavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shaharlar boshqalaridagi pochtalaringiz именно shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda belgilarimiz bo'ladi obligatorni. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladida, pochtangiz 1 kunda keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoni ostida nomerlarimiz qoldiramiz. Operatorlarimiz javob berishadi. Yo, balon qo'yilgan, mashina tayyor. Diskalari ham rodnoy. Xullas, kraska praskasiga javob. Ko'raverasiz mana mashinani. Avtomat mashinamiz, salonlari vobshe idealni. O'zlarini mashinalari ekan. O'zlari mingan ekanlar akamiz. Chexollari ham hattoki yurganga o'xshamaydi. Olib sotarmasmiz deyaptilar mashina. Sidenalari qiziydi abagrev. Xullas, konditsioner, climate control degan narsalar bor. Rul, koja rul. Xullas, oldi ochiq. Shuma izolyatsiyasi bor ekan aka. Eshigida shumkasi yo'q? Eshigida yo'q, lekin og'ir ekan. 58 ming yurgan aka. O'zini yurgani. Oh, mavzada ekan. Mashina motori 3.2 bo'ladi ha bular aka. Konditsionerlar hamma yoq ishlaydi. Ishlaydi. 3.2 lik. Birizi 30 230 otkichi. Qoyil. Bu oldi orqasi tortadi. Tortadi. Polni privet. Alohida qilsa ham bo'ladimi? Kardan o'zib tashlaydi ko'pchilik, rasvodga o'tirishmi? Ussa bo'ladi ha? Faqat oldi qilib qo'ysa bo'ladi ha? Faqat oldi qilib qo'ysa bo'ladi. Benzinni, gaz qo'yildi. Benzin, gaz ko'rmagan. Gaz qo'ysa ham bo'ladigan motor. Gaz qo'ysa ham bo'ladi, ko'pchilikda ko'rganmiz, gaz qo'yib yuribdi. Ham benzin tanlamaydi. Benzin ham tanlamaydi. Rasvod qancha aka, Captiva birlarni? Bosmasdan haydasa shahar ichida 14 ta yo'q chiqib. Shahar ichida bosmagan deganda 14 ta atrofida. Bossa motoriga yarasha ichadi. Bossa ko'p ichadi, chunki obyom katta. Danlida kamroq yedimi? Danlida 10 ta. Danlida 10 ta. Mashina xullas yangi degan, salonlari ham akkuratni. Tiniq mashina ekan, o'zingizning mashinangiz? Adamlarning mashinasi. Faqat dadangiz minganlar? Bir qo'l mashina. Pulni qancha qilib berasiz aka endi? 12.5 dan tepasi. 12 so'rash dedingiz, ha? 12 ga berilmagan mashina. 12.5 dan tepasida bo'lsa, mo'ljallari telefon qilib kelsangiz bo'ladi. Barter, marter, variant. Yo'q,
Naqd ki. Fakat naqd pulga telefon kelishaverasiz. Balonlarni, shinalarni enligini qaranglar. Juda ham katta shinalar. Xullas mazaqim minasizlar mashina olsangizlar. Nomeringizni berib qo'ying aka. 97lik 007 22-23 nomerga. Yana bitta bor 99lik 196 22-23 nomerga telefon qilib kelaverasizlar. Hozircha mashina Sergeli bozorida turibdi. Xohlasa telefon qilsangizlar, aka bilan bog'lanasizlar. Captiva avtomobildan so'ragan obunachilarimiz uchun Captiva 3 bo'ladi do'stlar, Sergelidan. Qop-qora Captiva avtomobili, uning chiroyli saka diskalar qo'yilgan Chevrolet LTZ yozuvlari bilan birgalikda. Saka diski 20lik ekan aka. Yoqib ko'ringmi? Mayli, bitta ko'rsatib boray. Motor 3lik, benzinda. Benzinda. 100 19000 probek. Captiva 3 zavodskoy. Mashina orqasida tonirovka. Mana ko'ringlarchi, anatomiya rul qo'yilgan ekan, kruz rul juda ham yarashibdi. Aka, sidenalar almashtirilgan ekan-a? X6 ni sidenasi qo'yilgan ekan Captivaga, Malibu'ning ruli qo'yilgan. Xullas anchagina chotki bo'lib qopti sidenalar. Abagreflar, Tesla monitor, navrochinli Captiva ekan do'stlar. Tonirovkasiga ruxsat? Bor. Orqasiga tonirovka ruxsatlari bor. BMW X6 ni sidenalari qo'yilgan ekan mashinaga. Oyoqdagida gazonlar tashlangan. Chiroqki saka diski balonlar qo'yilgan. Kraskasi bitta shu Krilo'da, ha? Pitno. Auksion nomerimi endi shunda? Oformlanadi. Zadni kamera, oformlanib qolganlar egalari. O'xshib bo'lgan odam. 2013 118 ni yurgan. Kraskasi bitta Krilo. Mashina pul qancha? 17 ming. 17 ming so'rayapsiz. Qanchaga baraka 16 larga? Shundan qirroq 17 ming. 17 ga qirroqga baraka beradi xolos. Variant barter, bo'lib to'lash. Naqdga. Telefon nomeringiz? O'sha nomerga, xo'p. Mashina ish yo'g'an hech qayerda. Xadavoy. Motor korobka. Hamma yoq chotki. Olasizlar, minasizlar qop-qora Captiva. YouTube'ga Rashidjon Farmonov. 93lik 407-0875. Jigar bor mashinada. Captiva qorasi, shuning oldin 4 qilib qo'ysizlar, yangi Captiva bo'ladi qoladi. Çünkü mashina idealni, xarajat yo'q. Bag'dan ancha kishidan so'radik, ko'pchilik Captivadan ruxsat bermayapti. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Xo'p bo'ladi. 2012 dan ko'rsatamiz do'stlar. Pozitsiyasi uchun avtomat. 4-inchi pakalanda gazdek, bu qanotda orqa krilosida ozgina kraskasi bor dedilar. Avtomobil sirab surishtirib qo'yganini ko'raverasizlar. 4-inchi pakalina injektor, Ecotec Kitor 167 o'tkuchi. Mashinada xo'sh, orqa krilosida dedingiz-a o'zingiz. Xo'sh, prizi qancha edi? Yurgan 170 ming. Mashina 3-inchi pozitsiya, qo'lli full. Yaxshi balonlar turibdi mashinamizda 18lik. Hop. Ishlarda shunqa yo'qmi? Shu mazalatsiya bor adashmasam. Alfa brendlar radna o'zining juda ham chiroyli. Sidena pamit har doimgidek. Xo'p, mana. Lyuk hamma narsasi bu. Orqasini ham ko'rinishi juda ham chiroyli. Koja salon zavodskoy. Chexol, pixol qo'yib o'tirmaysizlar. Bagati mashina. Mana. Zapaskasi tushmagan. Kraska uni udar yemagan. Shumkala bo'lgan eshiklari. Brat, eshiklarda shumka bor ekan-a? Bor. Shumkalari bor. 170 ming yurgan 12-yil. Pulini qancha so'rayapsiz aka? Pulini 14800. 14800 so'ralishi. 14 larga yetib qoladi-a? Yo'q. 14 14 tepasida demak. Shunaqa mo'ljam. Variantga bormi aka? Yo'q, faqat naqd pulga. Variant barter degan joy. Barter yo'q bo'lsa, bo'ladi. Dayo mashinalarga barter kelishib ko'ramiz. Telefon nomerlar mana shu ikkita nomer. Ikkita nomerga telefon qilasizlar. 88-527-2020, 88-527-0000 nomerga telefon qilishlaringiz mumkin. Premier qilingan Malibu 2 do'stlar, 2018, 2 to'rlik oq.
Maşina görüyorken sizler. Kraskas toza mı? Toza. 7000 yine yürüyen. Maşina yangi. Hullas. Premier Farra. Premier Abilsovke. Polnistü bugün. Ama bu oldu. Banferla Polni Premier bugün. Hoş. Diganımızda. Orkadan yapıyoruz ama. Orkayan Premier bir ötüptü. Premier Turbo yozulu. Premier Farra'la. Hoş zaten kamera borcaydı. Yağlar hama yoga örneğinde. Malibu bir. Balonlar yangi. Bizim balonlar da adaşmasam zavod. Maşina yangi dek durdu. Koja rul hullas. Abagref. Bunlar da abduf bilmeydi. Stenalar soğumaydı. Fakat abagref biladı. 8300 km yürüdü. Hullas maşina yangi. Naşı maşina. Koja salon. Yangi maşina. Pulu kança ki? Pulu kança? 27 Kamı var? Kambo, variant bank barter. Bank bu maklamız variant yok bakalım. Variant yok. Bulalım. Ha barter kısa bulada, çeriz bank o kısa bulada. Bularım şunu. Bularım şunu ha, bularım 18. 18 ha. Prabek. Prabek 14.000. 14.000. Bununki 11.000. Bununki 11.000. İki oyun 18. 18. İki oyun premier klingen ha. Polni premier bugün. İki turnatı. İki turlik. Bular kaçtan keyin? Bularda hammasi 22.5. Hammasi 22.5. Kraskalari toza. Toza. Narx kelishilgan holda. Top bo'ladi. Mashinalar ko'rasizlar. Mana bu ham 2 tur, bunisi ham 2 tur, premier bo'lgan. Orqasidan ko'rsatamman. Bular qora bulari. Bular bittasi oq, ikkitasi qora. Xohlasizlar. Uchovda ham zadn kamerasi bor. Premier Farrell uchovda ham Malibu bilan shug'ullanadi. Bularda zadn kamera yo'q ekan. Adashmasam Malibu bilan shug'ullanadigan akalarimiz mana shular. Sergeli'de cüneyim köp topasla Malibu Captiva Kullas boşka bozorladan köre anca yine köp verdi. Kullas mal kurtlar yam Radnoy Beyalları akvaprintleri özün iki. Cüneyim salonu akurat ne bir skrom ne Çotki Tomlar geç alkan taro kılın yeniken bu. Amanızga nasıl kısın şuna kadar Malibu'lanmış 27.5 süreli yaptı 3 oyam. Kamı bor kelişilgen holda. İki tür maşinalar. Ok, kora kora. Uçuyor yani premier begen. Şunu yok, bunu burası daha ama premier de böyleydi. Kamçılığı yok. Maşinalar. Telefon numar görüştük ben hemen. 91'lik 545-86 16 numarge. Telefon kurası da. Ola sizle. İyi kaç olasın. Hop, Captiva avtomobillerden görüştük hemen. 18 tür tam bu. 2018 yıl, zamanlık 4. Prabek? 4.000. Kaçın var haki? 28 haki. 28. Kamı var? Kamı var. Şimdi kamı kaçın? Şimdi atrofuyla bitirdim. Tahminen şu atrofu. 27.5'le. 27.5'le. Atrofuyla bitirdim. Variant yok dediniz ha? Variant yok. Bank avtokreditle verandı. Çeriz bank avtokrediti bor. 2018 yap yangi 4. Captiva. Bana. Captiva 5 yam çıktı. 5 yam çıktı. 5 yam çıktı. Babur bu kadar oydu benimce. 5 yam gördük. Cüda bunu Özbekistan'ın bizden ahalgi yokmadı benimce uçalık. Hükümetin olası hem olası. Bundan köpçülüğü şuna yam yakış görüşe Captiva 3-4 lanı. Bu yam 4 mi? Bu yam 17 gün 8. Ha. Hangi yürgen bu? Bu abi yazım gen. 7 mi 8 mi yürgen? Bu yam kem yürgen? Bu yam kem toza. Toza. Pulu? Pulu 27.5. 27.5 kami bor. Ha. Yaxshi. Keyingisi ham? U 2018 aka. 7000 yurgan. 7000 yurgan. Hammasi yangi mashinalar edi. Hammasi yangi. Uni puli qancha? 28 aka. Bu ham 28. Nargisi ulasizlardanmi? Sotildi. Ular sotildi. Qanchaga sotildi aka? Bu 2017 26.5ga berdik. 2017 26.5. Probeg qancha edi? Probegi 9000. 9000. Aka uchlik bilan bu 2-4 raskoti farq qiladi. Sal raskoti farq qiladi. Buni kamroqmi? Ha, buni kamroq. 2-4 kamroq. 2-4 kamroq. Xullas, mana shu mashinalar, bittasini shunday kirib ko'rsataman. Hammasi bir xil yangidek mashinalar. Ko'p probeg yurmagan mashinalar. Telefon ko'rasizlar, xohlasizlar. Bunisi base cruise control, narigisi ham shunaqa. Captiva. Orqasi ochiq.
Mana orqalari. Bularda zavodskoy zadniy kamera bo'ladi. 2017-18 dan. Mana metalik ham aslida bular. Metalik ham? Bir. Pul arzonroq. Qancha u? 16 yarim. Hozir bir narsani ko'rsatmoqchi edim sizlarga. Mana bu eko rejim bor. Captiva'da, Captiva'da Tico'da bor deyishadi. Hozir shuni so'raymiz. Aka, mana shu Captiva'da eko rejim bor? Bor, bor. Bunda rasxod kamayadimi shunda? Kamayadi, kamayadi. Kamayadi. Eko rejim Captiva 3 ta ham bormi yo 4? Faqat 4 dan. 3 ta ham bor, ha? 3 ta ham bor. 3 ta bor. Munis Captiva 3 mi ham? Captiva 3. Qancha yurgan? 90 ming yurgan. Kraskasi? Kraskasi toza. Puli 16.5. Puli 16.5. Kam bor. Kam bor, kelasan. Kelishilgan holda. Telefon nomerini yana bir eslatib qo'ying aka. 91 lik. 91 545 545 86 16. 86 16. Mana akamiz o'zlarini ham ko'rsataman. Mana Sergeli bozor, Captiva Malibu qator. Qon qilib kelishtirib beramiz. Hammasidan bor. Malibu 2 dizlami, Captiva dizlami. $500 arzonga beramiz, ikkinchidan. Bozor, shu videoni ko'rib kelganga $500. $500 bozordan arzon beramiz. Bozordan arzon qilib beramiz. Gapga javob. $500 aka. Gap yo'q. Mana aka kelaverasiz, ismingiz nima edi? Sardor. Sardor aka, gapga javob dedilar. Kelasizlar mana shu yerga. Xullas Captiva 2 dizlami, Malibu dizlami hammasidan bor. Brat rahmat. Sog' bo'linglar. Xullas sizlar mana Captivalar ham bor ekan. Telefon ko'rasizlar. Mana tomosha qilinglar. Hozir 1 minutlik. Mana bularni ham ko'rsataman, o'zlaringni ham azob qilib qo'y. Kanalning nomini yozing. YouTube ga kiring. Rashjon Farmon. Ular bo'yasini naqqa o'shotdi. Mana. Mana shu kanaldan. Bu hafta kiradi videolari. Qo'ng'iroqchani yoqsangiz, bo'ldim, chiqib keladi. Podpischilar aytib keladi, sizni yonimizdan $500 arzonga. Joning sog' bo'lsin. Tamam. Labay aka. Bo'ldi, qo'yamiz aka. Qaysi? Bu pachka bu. Pachka. 9 km. Xo'p. Salondan chiqqan. 2018. 18. Toza. Toza, Captiva 4. To'g'ri. Puli qancha? Puli 34 so'raymiz, kelishamiz. Qancha so'rayapmiz? 34. 34 so'rayapmiz. Kelishamiz. Pachkada bu mashina, masalan. Pachka. Uzun zavodsko benzinman turibdi. Buni 28 deyapdilar. Ha, 28 deyapdi. Nimaga bu endi buni chaqimman? Yangi mashinada 9 km. Qancha bo'lishi buni? Salon iskilar ichida. Salon iskilar, ha? Xo'p. Qancha mulja beramiz bizga? Bo'lgani tochkasi. Tochkasi 32. Xo'p bo'ladi. Zavodskoy radnoy hamma yo'q. Radnoy, balonlargacha. Balonlargacha radnoy. Xo'p. Uzun dadam mingan mashinamiz. Bu yili 2013. Qancha yurgan? 95 ming. Chista halol probega. Puli qancha? Bu 16.5 so'raymiz aka, kelishamiz. 16.5 kami bor. Tozza mashina, ha. Bir qo'l meninga. Brat, buni lekin qimmat aytmadingizmi? Buni arzon qilamizda. Arzon qilamiz, ha? Buni arzon kelishtiramiz. Mashina lekin maslada o'zi. Bu maslada. Captiva 4 ning maslasi. Qoyil. Telefon qilasizlar mashinalarga, ikkita Captiva bor bu yerda ham. Sergeli bozoriga kelasizlar, Navesta ekib, mana shu akalarimizni o'zlari kutib oladilar. Brat, sog' bo'ling. Rahmat. Brat, u yana ikkita Captiva bor. Qayerda, qayerda? Yuring. Yili mana bular 17. Laptopga cho'pal o'tkazdi. Bu 2017 qancha yurgan? 13 ming. 13 ming yurgan. Kraskasi? Toza. Toza. Puli qancha? 27 kelishadi. 27 kami bor. Bu ham sizdan. Ha. Bu qancha? 2016 Captiva 4 3lik motor. Captiva 4 3ligi. Buni puli qancha? 26. 26 yarim kami bor. Variant barter bank. Variant bank naqd. Faqat bo'lmasa naqd. Variant ham bor. Yo'q, variant. Ha, variant yo'q. Barter bilan bank bor. Buni tozami bu ham? Ha. Bunisi ham toza, 26.5, 27 ming kami bor. Kelishlasizlar 16, bunisi 17. Bunisi Captiva 4 ni 3lik motorligi. Adashmasam, birinchi shunaqa chiqqan. Xullas. Buni ishqibozi juda ham ko'p. Captiva 4 ni ishqibozi. Mashinalar haqiqatdan chotki. Qop-qora. Bagajli mashinalar. Hozirgi nasib qilsin, shunaqa mashinalar emish. Orzudagi mashinalar desak ham bo'ladi. Kimga yoqsa telefon qilasizlar. Bu yerdan ham zayna davom etamiz. Ina markalar qolganlaridan ham bo'ladi. 2013 yil Captiva 3 hami?
Kraskası toza. Pul kaçı ki? 18. 18'in süreğimiz. Kaçı yürgen? 128. 128'in yürgen. Moşina. Olat idi ya. Top dolandı. Variant barter? Bor. Bor. Gelişe yürüyemiz. Top dolandı. İlfon kısızda böyle adı. Nargis Captiva 4. Onu kraskası kanaka ki? Top toza. Top toza. Kaçı yürgen? 50 bin yürgen. Bunun kaçı söyleyemiz? 25 yarım söyleyemiz. Maşallah. Benzinden iki oyam. İki oyam benzinde. Telefon numarız? 33'lik. 005. 0790. Bunun bölüşü yakın roka kaçı indi? Gelişeğimiz joy var. İfon size bilir. Murat Rahmat. Maşallah bir çilerini köz. Telefon koyarız da. Şakkala gel. 18 bin kilişamız dediler. Polini Privet, Captiva, 3, bunu 4. Moşinalar. Kraskalar top tozasından şu akalaga dönüm tozası bölüldü. Sergiliye kesezdiler. Kogan. Lübboy kıldan top sizde bölüldü. Yani şimdi branch hatı orada bize oldu. Navestay'dan. Navestay kımmat değişti doğru. Olup tutarladan. Lakin yakışı moşinalar top sizde bölüldü. Ama olup tutarda kımmat bölmeydi. Kiliş bölü öğrestiler. Kıdır yürgenle göre şuna gelesle, ta yorumun kitesle. Malibu 2'nin 19'u borken dostlar. Kraskalar top tozu. 17 miymiş, ne kadar yürgen. Şu sprafkalar geçe bu. Maşina ideal ne? Yangi maşina dizegen böyle adı. 27 bin dolar süre yaptılar. Kamu bor kelişesle, Malibu. Radnoy polnisti, savot. Şu sprafka. Eşiler, kulfeken. Hullas. Telefon sizde böyle adı 94'lik 178-01 23 numarga 19-ci il toza Malibu Namangan şehirden çıkan iken 19-ci il 7-ci oy 29-ci sanada çıkan iken dostlar. Koyuş August Eylül'de çıkan iken avtomobil yap yan gidek avtomobil